Salomlashlar sizlar bilan o'sha ko'plik do'stlarning o'zbekda qo'yamiz do'stlarning yangi videomga xush kelibsizlar do'stlar. Bilasizlarmi? Biz Vijivanyani ikkinchi qismini olyapmiz. Kanalga obuna bo'ling, videomizga like bosing. Chunki biz tezroq 600 ta bo'lishimiz kerak. Qani bo'lsam men videoni boshladim. Xo'sh, birinchi bo'lib temirlarimizni eritamiz. Bu temir hali ham yetgan edi. Mayli, Vijivanyani birinchi qismini o'zim qo'ydim, lekin uni ovozsiz qo'ydim chunki ovozli qo'ysam g'alati bo'lib qolar, chunki uni maddi tomog'im og'riyotgan edi. Shuning uchun videoni ovozsiz qo'ydim. E'tibor bermaysizlar. Xo'sh, do'stlar, biz tezroq ana bu ko'mirlarni olib ketsak yaxshi bo'lardi. Chunki laynata qo'yib yubordim. Chunki tezroq biz kuchayishimiz kerak. Ko'mirlarni tezroq olib olaylik. Okey, menga shuncha ko'mir yetadi. Bu yoqda pechkalarimiz qolib ketdi va biz tepaga chiqamizda versak pechkalarni olib kelamiz. Okey, tezroq buni olishimiz kerak. Hozir ham ovozim birozgina g'alati. Chunki tomog'im og'riyapti juda ham. Okey, ovozga e'tibor bermaysizlar degan umiddaman. Ayya, qo'rqib ketdim. Spawner. Tezroq biz. Okey, daraja. Menga boshqa narsa kerak emas, qizig'i ham yo'q. Xo'sh, bu yoq tupik. Okey. Bu yoq tupik bo'lsa, boshqa tarafga borib ko'ramiz. Juda ham chiroyli joy ekan. Mayli, bo'lmasa yo'l yo'q bo'lsa, men просто tak chiqib ketaman tepaga. Okey, boshqarishi biroz qiyin bo'lyapti, chunki telefonning boshqaradiganlari qatyapti. Bu yoqda katta donda shaxta bor ekan-ku, do'stlar, ko'rmabman. Okey, bu yoqda biz temir topib просто kuchayib ketamiz. Menga hozircha instrument kerak emas. Chunki shuncha narsa yetadi. Tapur bor, kirka bor, boshqa narsa kerak emas. Bizga просто bronya kerak, keyin yog'iga almazga kuchayib ketishimiz mumkin. Hali video qiziqarli bo'ladi. Okey, shuncha temir bronya yetadi degan umiddaman. Chunki biz natija sizlarga bir donagina gapim bor do'stlar. Okey, boshdak deydi. Biz yaqinda 200 ta bo'lamiz. 200 ta bormi, 600 ta bo'lamiz. Okey, mana temirlarni ham qo'yib qo'ydik. Ming bor uzr telefon qatigani uchun men pauza qilishim kerak. Chunki pauza qilishga majburman. Agar telefonni pauza qilmasam, mana bu video buziladi. Ilidan keyin telefon to'g'rilagunimcha ancha vaqt ketayapti. Uzr, lekin video shunaqa qolishi mumkin. Aynan pechga kirganda ham qatiydi bo'lsa. Hozir telefon o'chib qolgani nima bo'lishini bilarmidinglar bolalar? Просто video to'xtab qolardi. Shuning uchun to'xtab bo'lar. Okey. Buni bu yoqqa qo'yamiz. Buni nima yasadim? Yaxshi holda ishlasam, yaqinda qayta so'radim. Okey, nechta temir? Let's go. Hammasiga yetdi. Normal temirlar tursinchi, bu yoqqa ham boramiz. Yana bitta spawner. Bu yoqda jarlik. Okey. Xo'sh, spawnerni dinozavr bo'lishimiz kerak. Okey, bizga iplar kerak, chunki whatever uchun mana paqir ham alohida topildi. Okey, kravatni hozir olib qo'yamiz va ana bu yoqqa sakrab o'tishim kerak. Okey.
Let's go. Bu safar kurdan yaxshi o'taman men ham. Okey, suvni olamiz. Bo'ldi, shuncha temir yetadi menga. O'shib ham jonimsin. Xo'sh, ko'mir ham bizga yetadi chunki bizda shuncha pakel bor. Просто to'sh desa ham bo'ladi qiynalmasdan. Oy. Okey. Hoş bu yoq to'piga. Lavani orqasida joy bor ekan, lekin bu yoq to'piga ekan do'stlar. Уже videomiz 5 minutli bo'libdi. O'zim ham bilmay qolyapman buncha tez o'tayotganini. Xo'sh. Bu yoq ham tupik. Hamma joyi tupik do'stlar. Shaxtada dikor tushgan yo'q. Tupik bo'lsa tipaga ishlab topganni chiqarish kerak edi, lekin bizlarni birozgina shaxtada yurib ko'raylikchi, nima bo'larkan. Do'stlar, agar videoga montaj qila olmasam, meni kechirasiz, chunki montaj qilishga vaqtim bo'lsa, agar montaj qilaman videoni kompyuter. Agar vaqtim bo'lmasa, montaj qila olmayman. Videoni oddiygina ko'rib qo'yasiz. Mayli, xo'sh, bu yoq ham oxiri tupik bo'ladi. La'nat tupik emas ekan. Qanaqadir joyga keldik. Yo, bu yoqqa bormayman. O'zim ash tarafdan kelyapman. Xo'sh, tepaga chiqamiz, qishloqcha gapiramiz. Qummi? Toh. Yo. Men qayerdan chiqqanini ham bilmay qoldim. Просто biz shunday tayda shaxta turgan ekan, mana buzaliydi sizlar ko'rsatami? Okey, qarang. Ne pasimizda shaxta turgan ekan. Shu yerdan qazib tushib qo'yolmaymanmi? Jinnisini mayli. Ya, endi do'stlar biz nima qilamiz? Nima qilardik? To'g'risini aytaman. Oy, bo'lib borgan ko'ryapman. To'g'risini aytaman do'stlar, biz qishloq topamiz. Qayerdan bo'lsa ham. Agar bu qismda ham qishloq topa olmasak, 3-qismida topamiz. Jag'imga javob bu yerda qishloq chiqishi aniq. Birinchi qismda yaxshi like yig'mabsizlar do'stlar. Iltimos ana shu videoga ham like yig'ib boring, keyin mana bu videoda ham undan ko'p like yig'sa, xursand bo'lgan bo'lardim. Oldingi videomizda 16 ta like yig'gan ekan, ana shunisi. Ana shunday aktiv bo'lsangiz, nima deydi? Yaxshi bo'lardi. Shunday xursand bo'lardim. Tez ko'tarilyapmiz. Hammaga rahmat obuna bo'layotganlar uchun, obuna bo'lmayotganlar uchun. Obunani bosib qo'yinglar demoqchiman. Bu yoqda shaxta bor ekan, lekin men bu yoqqa tushmayman. O'zim ham shaxtadan kelyapman. Okey. Bu videoni sizlar nechida ko'rasizlar bilmayman, lekin 8 ga yaqin bu video chiqdi. O'rdak. To'sin, nima qilamiz? Suv qurib yuboraymi pastga? Nima deysizlar? Allanati. Nimaga bater drop qilaman? Okey. Bu yer juda ham chiroyli joy ekan, tepasi pasti shaxta. Hatta do'stlar, qaranglar. Bu yoqda fakel turibdimi? Nima? What the? Vullo qanaqasiga? Axir shuncha yurdim-ku. What the fuck? Hey, yo, qanaqasiga?
uzoq yurdik-ku do'stlar. Tepaga chiqdim, pastga tushdim. Shunchalik shaxta uzunmidi? La'nat bilmayman men. What the fuck? Yo, bo'ldi. What the fuck demayman. Uzr endi. What the fuck sizni yomon. O'zlaringiz ham bilasiz. Nima yasadim? Shunda butmanman. Ha? Men manaqa o'tirib suzadigan nima edi buni nomi? Bo'atmidi? X bitta yasadik. O ak bo'at. Ko'rasizlarmi? Bot deb qo'yar, bir aytishgan bot seni zo'r bo'ladi. Bu botidan yasadim men yana. Keyindan yasash kerak o'zi. Qilamiz endi suzamiz. Video 10 minutlik bo'libdi. To'g'risi qanday o'tyapti vaqt bilmayapman. O'zinglar bizni chankni ko'taramizmi? Dasturxondan chankni ko'tarsak, Minecraft birozgina qatiydi. Yaxshi qatmayapti. Endi bu yoqda orolchalar, what the hell? Uni qarara bo'ldi. Uchib turgan orolcha. Hozir sizlarga ko'rsataman. Yaqinlashtirib ko'ramiz. Bas bu yorug'lik. Mana. Uchib turgan orolcha. Minecraftda shunaqa ham bo'ladi-ya. Okay. Astroldan qo'rqamiz. Endi suzamiz. Okay. Do'stlar, ana shu tarafda menimcha qishloq chiqib qolishi mumkin. To'g'ri biyomga o'xshayapti. Bu biyom menga yoqmaydi. Sizlarga ham yoqmaydimi do'stlar? Har doim shunaqa biyomda tug'ilaman. Botskiy joyda tug'ilaman. Okay, men bilamanlar yangi server ochyapman. Serverga kirib qo'shilishingiz mumkin. Serverning adresini postda qoldirib. Pula, what the fuck? Yo, let's go, bro. O'ylayapsizlarmi do'stlar? Bunaqa omad kimda bor? Hashtag qishloqqa uy quramiz. Kuznicasi bo'lmasa ham menga Okay, let's go. Ko'ryapsizlarmi omadni? Bunaqa omad kimda bor? Qishloq chiqadi diyorum, qishloq chiqdi. Jitel harami qandaysan? Kuznicalarim bo'lmasa yana bitta qishloqcha bormi? Juda ham chiroyli joylar, shoxda ekandir. Do'stlar, videoni shu joyda to'xtatamiz. Bu ikkinchi qismi edi. Uchinchi qismi yaqinda chiqadi. 1-2 kun yoki bir haftadan keyin chiqishi mumkin. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Ikkinchi Vijvaliyaning ikkinchi qismi edi bu video. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz hammaga katta rahmat. Sizlar bilan Uzbekda qo'yamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.